Pepsi vodiylarga obuna bo'lgan bo'lsangiz, hamma kanallarga 100 dollardan hadya qilamiz. Yo'q. Yoshingiz nechida? 17. 17 da. Sizning kayfiyat ulash maqsadida shu metrdan 17 ni tortib bersangiz 100 ming so'm bor. Ha, bo'ldi desangiz to'xtataman. Bo'ldi? Manimcha, necha yoshingizni balandroq ko'rsatib yubordingiz. Yoshingiz nechida? 21 da. Yaxshi. To'xtating desangiz to'xtataman. 21 ancha teparoq dedi. Yoshingiz nechida, aka? 28. To'xtating desangiz sразу to'xtataman. To'xtataymi? Xo'p. Ko'rsak bo'ladi. Aka, 23, 5 ga adashdingiz. Yoshingiz nechida? Yoshim 16 da. To'xtating desangiz bittasida to'xtataman. To'xtat. To'xtataymi? Ha. Ah. Ikkita 18. Ozgina yoshingizni baland ko'rsatib yubordingiz. Yoshingiz nechida, aka? 30 da. Zo'r, aka. Shu bitta urinishda bittadan metrdan 30 ni tortib bersangiz 100 ming so'm hadyamiz bor. Ha, 30 ni. Faqat bir martada bo'ldi deysiz, bosamiz. 30 mi? Ha. To'xtatavering. To'xtatavering. Молодец, aka. Bittada. Zo'r, aka. Xo'p, yorib qo'ydingiz, aka. 100 ming so'm pul yutug'imiz, aka. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling, aka. Charchamanglar. Xo'p,